Assalomu alaykum, sizlar bilan yana Top O'z kanali. Bugungi videoda Mars sayyorasidagi million yillar oldin uchib ketgan vulqonlarning otilishi haqida bo'ladi. Marsda uchib ketgan ko'plab vulqonlar mavjud. Ularning otilishi sayyora ko'rinishiga katta ta'sir ko'rsatadi. Olimlarning fikriga ko'ra, sayyora ayniqsa 3-4 milliard yil oldin vulqon sifatida faol bo'lgan va otilishining aksariyati LC tekisligida sodir bo'lgan. Mars yuzasidan oxirgi marta lava taxminan 2,5 million yil oldin qochib ketgan deb ishonishgan. Ammo bu taxminlar noto'g'ri bo'lishi mumkin. Yangi kosmik apparatlar tomonidan olingan fotosuratlarda olimlar nisbatan yaqinda otilib chiqishi izlarini payqashdi. Bu 50 ming yil oldin sodir bo'lgan. Ehtimol qachondir Marsda yana bir vulqon otilishi yuz berishi mumkin. Marsdagi vulqon harakati vulqon harakatlarining aksariyat izlari LC tekisligida topilgan. Ushbu hududda bir xil nomlangan vulqondan tashqari Hekate gumbazi va Albor gumbazi minglab yillar oldin otilib chiqqan. Ko'p yillik izlanishlarga qaramay, mintaqa hanuzgacha sirlarga boy va vaqt-vaqti bilan tadqiqotchilarni hayratda qoldirmoqda. Olimlar kosmik kemalardan olingan rasmlarni o'rganish paytida Kerberos Fossae yorug'idagi yoriqlardan birining atrofida qorong'i joy topdilar. Tadqiqotchilarning fikriga ko'ra, bu hudud asosan vulqon kelib chiqishi moddasi bo'lgan proksinga boy. Taxminan bir xil shakllanishlarini Oy va Merkuriy vulqonlarini yaqinda topish mumkin. Shuning uchun vaqt o'tishi bilan portlash yuz berganligiga deyarli shubha yo'q. Suratdagi yoriq atrofidagi qorong'i joy vulqon otilishining aniq dalilidir. Olimlarning fikriga ko'ra, portlash atigi 50 ming yil oldin sodir bo'lgan. U yetarlicha kuchli bo'lgan va kul tutuni 10 kilometr balandlikka ko'tarilgan bo'lishi mumkin deyilmoqda. Natijada Mars atmosferasida 10 million kubometrga yaqin turli xil moddalar hosil bo'lgan. Portlash nisbatan yaqinda bo'lganligi turli xil munosabatlarga ega. Bir tomondan bu sayyora tubida bir joyda hali ham tiriklikni anglatadi va kelajakda biz Mars vulqonining haqiqiy otilishini ko'rish imkoniyatiga egamiz. Boshqa tomondan ushbu hodisa Marsda joylashgan uskunalarni yo'q qilish va odamlarning parvozlarini Marsga o'tkazishga olib kelishi mumkin. Eng muhimi, faol vulqonlarning mavjudligi Marsda hayot imkoniyatlarini oshiradi. Nazariy jihatdan agar sirt yaqinida issiqlik manbalari mavjud bo'lsa, gepatitik Mars mikroblari energiya manbayiga ega. Marsda vulqon otilishi mumkinmi? 2018-yilda InSight kosmik kemasi qadimgi otilishlar sodir bo'lgan LC tekisligiga jo'natildi. U Marsning quyoshini kuzatib borish uchun asboblar bilan biriktirilgan bo'lib, ularning mo'lligi xuddi yerdagi kabi yaqinda vulqon otilishini bildirishi mumkin. Tadqiqotchilarning ta'kidlashlaricha, eng kuchli zilzila uchoqlari Kerberos Fossae yorug'i hududida kuzatilgan. Ya'ni qachondir vulqonlar yana uyg'onishi mumkin. Bu yaqin 10 yil ichida sodir bo'lishi mumkin. Lekin aniq vaqtni hech kim bashorat qila olmaydi. Shunisi e'tiboriga loyiqki, yaqinda InSight qurilmasi o'chirilishi mumkin. U boshidan oyoq muammolarga duch kelgan va endi yetarli kuchga emas. Vulqonning to'satdan otilishi insoniyatning Marsni mustamlaka qilish haqidagi barcha rejalarini barbod qilishi mumkin. Ehtimol sayyora yuzasida joylashgan milliardlab dollarlik roverlar va boshqa qurilmalar buzilib, insoniyat qizil sayyora bilan aloqasiz qolishi mumkin. Biroq Xitoyning Tianwen-1 kabi zondlari ehtimol bu vaziyat haqida xabar berishga umid qilinmoqda. Xitoy o'zining tarixida birinchi marta Marsga kema uchirdi. Bu kema 2020-yil 23-iyulda start olgandi. Yaqinda 2021-yil 14-may kuni Mars yuzasiga muvaffaqiyatli qo'nishni amalga oshirdi. Ochig'i bu zondni qo'nishiga xitoylik olimlar unchalik ishonmagandi. Qo'nish 50-50 deb baholangandi. Yana bir qiziq narsa, agar vulqon otilsa olimlar bunday tasodifga tayyor bo'ladimi? Agar ular allaqachon tabiiy ofat yuz berganda harakat rejasini tuzgan bo'lsalar va transport vositalari yo'q bo'lishidan oldin so'nggi ma'lumotlarni to'plashga va yuborishga tayyor bo'ladimi degan savollar ham yo'q emas. Mars haqidagi ma'lumotlar o'z nihoyasiga yetdi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosib obuna bo'ling. Eng qiziqarli faktlar va ma'lumotlar hali oldinda. Ko'rishguncha.